Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Ravon brendidagi Cobalt avtomashinasi 1.5 motor. Qanchasini bersa kelishsa bo'ladi? 50-60 millionni berishsa ushbu avtomashina variantiga farq qilsa bo'ladi. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi. Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mana aka ukamiz mana shu mashinani egasi mana aka. Yani ukamizga qo'ng'iroq qilsak, mana aka berib yuborishadi. Salom deb qo'y barchaga. Ana. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2016 yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya Gentra avtomashinasi 1.5 motor. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan 1-chi pozitsiya Gentra. Mana yana 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Hop, mana sotilgan avtomashinalardan so'ragan obunachilarimiz uchun yil necha edi buniki? Yil 14. 2014-yil nechanchi pozitsiya bu? 2 mi? 2. Bir tomchi kraskasi yo'q, mana 2-chi pozitsiya. Cobalt. Qanchaga oldingiz aka? 80 millionga olishdi akamiz mana keyin. Orqada 222 Mercedes faralari ham bor avtomashinadan. Buyursin aka, yaxshi kunlarga mining. Bu nima qalovi? Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Ravon brendidagi Cobalt avtomashinasi 1.5 motorda metallar ustanovka qilingan avtomashinaga. Beslar hammasi joyida turibdi, choklarigacha toza. Pozitsiya 2mida ekan? 3mi? 3-chi pozitsiya. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan hozir. Salonni bir ko'rsak. Salon eshigi ochilganlari mana. Poliklarimiz bor, chixonlar bor, baram qo'yilgan avtomashinaga. Hop, mexanikskiy korovka. Hop, bundan tashqari salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Probeg qancha bo'lgan aka? 41 ming. Eshigi qayta ochib yopsa, bo'ldi endi. Mana 41 ming kilometr masofani bosib o'tgan. 85 lira. Hop, mana orqa eshik ochiqchalari. Orqada ham polik chixol hammasi bor. Hop, ana joyini ko'rsatmay ketibman. Ana yerda airbagni o'chirib yoqadigan 3-chi anosi bo'ladi-ku. Hozir ko'rsatamiz. 18. Shumkasi yo'q aka? Yo'q, shumkasi yo'q. Orqasini bir ochib olasizmi? Metani bor-a? Metan. Mana metanlar bor, zapas balonlari hammasi. Umuman tushmagan-a, yozuvlargacha o'chmagan-a. Tushmagan umuman. Hamma joy toza turgan avtomashina mana. Narx qancha bo'layapti aka? Sistravon. Aytilishi 95 million narx bo'yicha. Variantiga ham bormi? Variantiga ham kelishdi bilan. Boshdan qanchasini bersa kelishsa bo'ladi? Boshidan 50-60 millionni berishsa ushbu avtomashinani variantiga farq qilsa bo'ladi. Nomeringizni bering aka. 91. 91 kodi bilan. 972. 972. 57. 73. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Lacetti avtomashinasi. Motorlar 1.8 motor mana. Hop, metallari ham bor, choklari ham toza turibdi. Akkumulyatorlar yangi. Ana choq qismlari yana. Yon tarafidan bo'ldi ko'rinishi mana. Balonlar. Hop, o'rtacha sistemda turibdi. Hozir salonni bir ko'rsak. Hop, mana eshik ochishkalari. Poliklar yo'q ekan avtomashinada. Chiqolam yo'q, barlari bor o'ziniki, audio sistemi ham o'ziniki. Qarabi qancha bo'lib o'tgan ekan. 117 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomashina. 13-chi yil 117 ming yurgan, metan. Ochiqmi? O'ting, o'ting. Mana orqa eshigida shkalari hammasi rodnoy turibdi. Shumkasi yo'q-a? Bormi? Yo'q. Shumkasi yo'q ekan. Taraflari. Metallari ham bor avtomashinada.
Hop arkasını bir çıkarıp olaydı. Hiç çıkmayız mı ki? Yan tarafını. Zapas balonuna geçe joyda durupdi. Şunu kakıp çıkarken. Kraskası toz ama ki? Toz da. Kraskası toz da. Narx kança böyle yaptı? 85 yapan giriş almış. 85 milyon narx o şey yaptı. Giriştir böyle. Varyantı var mı? Yok varyantı. Sağda askan çok pahalı bir megeniz. Sağda bugün yok. Bugün yok mu? Ha yeni sağda böyle. Varyantı optaylarımızda yapmış bozorda ama. Bakın barter diye ama. Aha. Fakat narx yani. Barter. Boş oruz. Yerdeki sütxona var. Temperatura boş oruz. Nömerlerinizi verip koyun. 99 kodu bu lan. 420. 420. 11.80. 11.81 mi? 84. 11.80. Bana yana Kobalt soruyan abonacılarımız 2013 yılında işlep çıkardıkken. İkinci pozisyon. Kobalt avtomaşina. Ablis afkalarına nikiller çıkardıkken. 1.5 motor oturup da avtomaşina. Bir sistemi en var. Metan mı bu? Propan ornatılıyor. Kraska asıkan ne? Kraska petno var. Petnoları var. Ha, yan taraftan görünüşü. Balonlar yangi holatda turibdi. Salonni bir ko'rib o'tamiz. Sonra eshik shifkalari probek 42 ming km masofani, 92 ming km masofani bosib o'tgan. Poliklarimiz bor, bar bor avtomashinada. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q, tepalarini mana buni qilib chiqishgan avtomashinada. Hop, yana. Shumkasi ham bor-a? 100% ga 5000 qilingan hamma taraflari. Orqa eshik shifkalari bor. Orqada ham poliklari bor, chuqur qilinmagan faqat. Orqa oynalar tanirovka qilingan. Tanirovkaga ruxsati bormi aka? Tanirovkaga ham ruxsati bor avtomashinaning. Hop. Orqadan tabletka propan. Hop. Zapaskalari yo'qmi aka? Ha, zapaska yo'q aka faqat. Narxi necha pul bo'layapti? 75 ga bermayapmiz. 75 million narx qo'yilgan. 70 million savdosi bo'lgan, berishmagan. 70 dan oshsa berasizmi? 70 ga ham qo'ng'iro qilsa berasizmi aka? 70 ga ham kelishsa bo'ladimi? Bermagan narxingizga berasizmi? Ha, kelishsa bo'ladi avtomashina. Nomeringiz bering aka. 99. 99 kodi bilan. 074. 074. 1595. 1595. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Bu 2 modda pozitsiyaga. Pozitsiya. Birinchi pozitsiya. 1.8 motorda turibdi. Mana propanlari bor avtomashinada mana ko'rinib turibdi reduktorlari. Hop. On tarafdan ko'rsatsak, balonlar 4 ta balon yangi qo'yilgan avtomashinaga. Sumkasi yo'q. Polik shol havansi bor avtomashinada, audio sistemasi bosh ochishdan qo'yilgan. Probegini qancha dedi? Hozir ko'rib o'taylik probegni. Brizi nechchan deydi? 182 ming km masofani bosib o'tgan avtomashina. Orqasi ochiqmi davo? Orqasini ochib o'raylik hozir 5 minut. Hop. Kraskasi eshigi tagi bilan krilosiga ozroq bor. Qolgan joylari toza. Mana orqasi. Orqasini ham ochib ko'rsatamiz hozir. Mana propan. Avtomashina. Hop, zapas balonlar joyiga turibdi. Shu qani. Yaxshi bo'lib ketadi. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir olib boraman. Aha, bo'ldi, o'ka, hozir. Narxini 70 dedingiz? 70. Ha, 70 million narx qo'yishgan avtomashinaga. Varianti yo'qda? Yo'q, varianti 63 ga bermadi. 63 millionga berishmagan savdosi bo'lgan. 63 dan tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Ya 63 ga ham qo'ng'iroq qilsa berasizmi? Yaxshi salomat qilsa beraveraman. Kelsa ham bo'ladi avtomashina. Nomerlar berib qo'ying. 99. 99 kodi bilan. 675. 675. 370. 37 40. Mana aka ukamiz, mana shu mashinaning egasi mana aka. Ukamizga qo'ng'iroq qilsak, mana aka berib yuboradi. Salom deb qo'y barchaga. Ana. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2016 yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Gentra avtomashinasi 1.5 motorda. Mana choq qismlari hammasi. Propanmi bu? Toza mashina. Propanmi? Ha. Propan gaz balloni o'rnatilgan. Kraskasi tozami hammasi?
kraskası yüz özgü tozdu. Mana yon tarafından görünüşleri, balonlarını kesek. Balonlar ya, men aşağıda turibdi. Hozir salonni bir ko'rib o'tamiz. Salon eshik ashkalari mana. Poliklar bor, chuqur qilinmagan. Hozir u tarafdan aylanib kelsakmi? Mali birullar. Probek qancha bo'lgan? Bir qo'shib yuborasizmi? Bu tarafdan kelaman, u tarafda odamlar bordi. 100 mi? Ko'rindimi? Ha, 100 ming yig'laman. Sal bosib o'tgan. Mejikar pultan bor-a? Aha, mejikarlar ham o'rnatilgan. Yo, ovozini o'chirib turing, aka, avtobus kelib qoladi bizga. Orqasini ochib qo'yasizmi? Yo, shumkasi yo'q. Orqada ham polik chiqol. Poliklar bor, chiqol yo'q. Xo'p. Mana propan. Propan o'rnatilgan. Zapas balonlar joyiga turibdi. Narx qancha bo'lyapti? 90 deyapti. 90 million narx qo'ysang kelishtirish. Barterga bora, variantchi? Variant 1 oyga. 1 oygacha variantga kelishsa bo'ladi. E, barterga qanaqa mashinalarga bor? Xo'p, Luboy. Luboyga kelishsa bo'ladi barterga. Nomerlaringiz bering. 99 kodi bilan. 575. 575. 66 41. 66 41. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi pozitsiya Gentra avtomashinasi. Motor 1.5 motorda har doimgidek o'zining motorlari, akkumulyatorlar yangi. Aradnoy. Yo'qlar, benzinda yurgan avtomashina hamma joyi toza ekan. Hamma joyi toza, kraskalari suvsiz toza. Mana, yon taraf polni choqlar. Hammasi toza turibdi kraskalari. Balonlar o'rtasida seni turibdi. Salonni bir ko'rib o'tamiz. Salon eshik ashkalari 29 qilyapti. Polik chiqol hammasi bor, baram bor, rollarga avtomatik nima qo'shilgan. Mejikar pultlar o'rnatilgan tepaga mana. Video registrator ham bor, mana ko'rinib turibdi. Audio sistemasi bunaqa audio sistemalar qo'yilgan avtomashinaga. Probek qancha bo'lgan? Probek 96513 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Orqasi ochiqmagan. Polni 5 sumka qilib chiqilgan. Xo'p, mana orqa eshigi yashukalari. Orqada ham polik chiqol qimmat poliklar qo'yilgan. Mana bu tarafdan polni ko'rinishi avtomashina. Chiqib o'taman. Aytib o'tdik, benzinda yurgan avtomashina, mana zapas balonlar joyiga turibdi. Shubkalar qilingan. Narxi necha pul bo'lyapti aka? Narxi 100 million deyapti, 87 savdo bo'ldi. 90'lardan uchib beramiz. 100 million narx qo'yishgan, 87 million oxirgi savdosi bo'lib qolgan. 90 million atrofida bo'lsa, berib yuborishadi avtomashina. Variantigacha, variantiga xaritasi bo'lmaydimi? Aha, faqat narxga bo'lsa xaritasi bo'ladi. Qayerdagi Denovnikmi? Denovnik. Denovda o'zining avtomashinasi. Nomeringizni ayting. 99. 99 kodi bilan. 676. 676. 91 11. 91 11. Mana yana 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Birinchi pozitsiyada motorlarimiz har doimgidek 1.5 motorda. Benzinda amaki bu ham? Yo'q, qotoq oldi. Shoklari hammasi toza turibdi. Benzinda yurgan amaki? Benzinda yurgan avtomashina. Yangi balonlar taqilgan mana. Ichki salonlarni ko'rib o'tamiz. Mana eshik avtomashinalar ekan. Poliklarimiz bor, baram bor. Xo'p, audio sistemani o'chirib tursak, xo'p, nima qilingan bunga? Qo'shimcha o'zgartirishdan, xo'p, pastga mana bularni ko'rsatib o'tsak, mana pastga. Pedallar. Probek qancha bo'lgan? Probek 60825 km masofani bosgan. Salonda qo'shimcha aytarli o'zgartirish yo'q. Orqasini ochamiz. Shumkasi bormi? Yo'q, shumkasi yo'q. Ana orqa eshik ashkalari, orqada ham poliklar bor, chiqollar yo'q ekan faqat. 4 ta balon yangi qo'yilgan. Yon tarafdan ko'rinishi hozir orqasini ochib ko'rsak. Xo'p. Orqada mana zapas balonlar joyi turibdi. Shunqasi bormi deyman. Shunga qarang. Orqasi ozroq ko'rinib qolar ekan. Hammani xafa bo'lsin.
Aka, narxi necha pul bo'lyapti? 95 kam bor. 95 million narx qo'yishgan kam bor avtomashinadan. Variantiga bormi yo'qmi? Puli ko'proq bo'lsa. Ha, ko'proq puli bo'lsa variantiga ham gaplashsa bo'ladi. Nomeringizni bering. 97. 97 kodi bilan. 533. 533. 13. 33.